Assalomu alaykum hammaga, retseptlar kolleksiyasiga xush kelibsizlar. Bugun tovada 10 daqiqada pishadigan pitsa tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Duxovkada pishgandan ham a'lo darajada chiqadi. Bismillahirrohmanirrohim deb bir dona tuxum, 4 osh qoshiq smetana solamiz. Smetananglar bo'lmasa, qatiqdan foydalansanglar ham bo'ladi, lekin qatiqdan foydalansanglar ozgina soda ham qo'shasizlar va 1 osh qoshiq mayonez qo'shib yuborasizlar. Tuxum smetanali massamizga 4 osh qoshiq unni elab solamiz. Bir chimdim разрыхлитель ham elab solvoramiz. Разрыхлитель ko'p bo'lishi shart emas, ozgina bir chimdim solsanglar yetadi. Yaxshilab aralashtirib, 2 osh qoshiq o'simlik yog'ini ham solib, yana yaxshilab aralashtiramiz. Sal qolsa tuz esimdan chiqardi, bir chimdim tuz solib, yana yaxshilab aralashtiramiz. Mana shunaqa massa bo'ladi. Tovamizni qizdirib, ozginagina yog' solib, tayyorlab olgan xamirimizni quyib, barcha joylarni bir xil qilib tekislab olamiz. Olov o'rta olovdan ozgina pastroq bo'lishi kerak. 2-3 minut qizartirib olganimizdan keyin o'girib, qizargan joyga 2 osh qoshiq ketchup solib, yaxshilab tekislab, tabiiyligiga qarab har xil начинка lardan foydalansanglar bo'ladi. Men индейка va pomidordan foydalandim va ko'proq eriydigan sir solib, qopqog'ini yopib, 5 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Pishganidan keyin ustilarini xohishga qarab bezatib, dasturxonga tortishinglar mumkin. Mana ko'rsatyapman. Xamirlari ham ingichka, yuqa bo'ladi, qalam bo'lib pirog bo'lib qolmaydi. Ayniqsa bolajonlaringlarga tayyorlab bersanglar juda ham xursand bo'lishadi. Yoqimli ishtaha, sizlarga ham tavsiya qilaman, albatta tayyorlab ko'ringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog', omon bo'linglar.